metan gaz narxi yana o'sishda va haydovchilar qiynalishda davom etmoqda. Mamlakatimizda hech qachon xalqning ruhiyatini ko'taradigan, gardaniga quyosh panellaridan keladigan issiqlik emas, balki haqiqiy quyoshni his qildiradigan xabarlar qachon kelar ekan? Ertalab ko'zingni och xabarlarda elektr gaz narxi ko'tarilganiyu, past oylik maosh, ishsizlik, inflyatsiya, yuqori narxlar so'mning dollarga nisbatan qadrsizlanishi, Rossiyadan migrantlarning chiqarib yuborilayotganligi, kamdan-kam tilga olinadigan ammo xalqni tang ahvolga solayotgani his qilib yashayotgan iqtisodiy muammolar bilan uyg'onamiz. Endi shu serialning yangi qismi arafasida anons, yangi yildan boshlab gaz va svet narxi oshiriladi. O'rtacha oylik maosh 5,151,000 so'mni tashkil qiladi. Oziq-ovqat mahsulotlari va ijara narxi salkam Yevropa mamlakatlariga tenglashgan bo'lsa, biz ham asabga tegadigan uzun serialga tomoshabin va bevosita jabr ko'rayotgan taraf bo'lib qolyapmiz. Eng yomoni, islohotlarda xalqning xohishi, istaklari, ijtimoiy, iqtisodiy holati inobatga olinmayapti. Neft va gaz kabi energetik resurslar ba'zi davlatlarning boyishiga, aholining farovon yashashiga xizmat qilayotgan bo'lsa, o'zbekistonliklarni boyitish o'rniga kambag'allashtirishga xizmat qilayotgandek. Inflyatsiyani oshirilishi aholini iqtisodiy tang holatga kelishiga sabab bo'ladigan energetika, gaz islohotlari faqat kambag'allikka olib kelmoqda. Bundan 3 oy oldin avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchalarida 1 kub metr metan gaz narxi Toshkent shahrida 3,950 so'm, viloyatlarda esa 4,250 so'mgacha oshgani aytilgan edi. Endi bu narx 5500 so'm bo'lishi mumkinligi haqida mishmishlar sizlar ekan, ushbu masala bo'yicha Markaziy bankning ommaviy axborot vositalari ishtirokida o'tkazgan brifingida bank rahbari tomonidan o'z tasdig'ini topdi. Uning bergan ma'lumotlariga ko'ra, 2025-yildan elektr energiya 24%, tabiiy gaz narxlari 36%, suyultirilgan gaz 25%, metan narxi esa 39%ga oshishi mumkin. Ushbu holat inflyatsiyaga ta'siri bormi? Fikringizni izohlarda qoldiring. Aspekt 24 voqealar biz bilan yanada aniqroq. Bizda nima deymiz? O'sha parametrlarimizda 6-7% inobatga olingan. Siz aytayotgan narsa albatta narxlarni oshishiga ta'sir qiladi. Mana o'zimiz guvoh bo'ldik. Mana o'sha suyultirilgan gaz bo'yicha birjadagi ahvol albatta bu narxlarga ta'sir qiladi. Ularni biz xatarli ssenariyga qo'yyapmiz, chunki ularni biz oldindan baholay olmaymiz. Bizni ssenariyimizda joriy nima sharoitlar kelgusi yilga ham saqlanib qoladi degan ma'noda va tashqi sharoitlarni yomonlashishi ichki sharoitlarga qanday ta'siri bo'lishi mumkin degan nima holatlardan kelib chiqqan aytganmiz. Bu siz aytgan variant ya siz aytayotgan ehtimollar albatta inflyatsiyani o'zgartiradi va biz bu borada tegishli qarorlarimizda o'zgartirishlar qilishga majbur bo'lamiz. Biz doim aytamiz, biz valyuta kursi bo'yicha prognoz bermaymiz, lekin valyuta kursini o'zgarishini inflyatsiyaga ta'sirini biz albatta o'rganamiz. Oxirgi bizda hisob kitoblarga bo'yicha, bugun ham shu narsani yig'ildik. Masalan, 1%ga valyuta kursini qadrsizlanishi bu inflyatsiyaga 0,3-0,4%lik bu ta'sir ko'rsatishi mumkin. Endi bevosita oltinni narxiga keladigan bo'lsak, oltinni narxi bilan bevosita inflyatsiyani bog'lash degan joyimiz yo'q, lekin oldindan tushadigan narx hisobiga tushadigan valyuta mablag'larini ichki bozorda bir yig'ilish bo'yicha uni sotib valyuta kursini barqarorligiga albatta buni ta'siri bo'ladi. Oltin narxiga to'xtaladigan bo'lsak, biz oltin narxini bu kelgusi yilga shu hozirgi darajadan qisman pasaygan holda shakllanishini kutyapmiz. Lekin keskin